2019-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka Nexia 3, ya'ni zo'r holatdagi akamiz minishga tayyor qilib qo'yishibdi. Mashinamizda shumkasi yo'q, lekin salon holati juda ham chiroyli holati. Eng qizig'i Lenovo registrator do'stlar, antiradar qolar ekan do'stlar. Mashinamizga chexol, polik, ashpkalarga kojalar tortib qo'yilgan. Torpeda ashpkalarda qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Olasiz, minasiz do'stlar. Mashinamiz zo'r holatda. Akamiz 4 ta yangi balonlar taqib qo'yilgan. Buni qaranglar, hali gullari ketmagan. Mashinamizning injektor propanlari bor. Kraska holatiga kelsak do'stlar, ikkita kichkina shapaloqdek do'stlar, petnosi bor ekan. Qolgan joylari absolyutni top toza ekan. Mashinani oladi, minadi, motor otseklari zo'r holatda do'stlar. ABS bor, konditsioner bor, 1.5 motor, yaxshi akkumulyator, injektor propan. Aka, mashinamizning motor ходовой korobkalarida ish bormi yo yo'qmi aka? Motorini aka 4 kun bo'ldi qildirib qo'ydik. Yangi sveji qilingan. Sveji qilib qo'ydik aka. Zo'r holatda oladi, minadi. Gen chiqadimi yo oformitmi aka? Xolasing, gen olasan, oformit qilib olsan aka. Любой xonasiga kelganda men. Aka, mashinaga qancha so'rayapsiz aka? Aka 7600 so'rayapman. Beriladigan oxirgi tochkasi aka qancha bizning kanalimiz obunachilari uchun? 7250 qo'yib bering aka. Nomeringiz aka? 93 250 96 22. Do'stlar, ulgurib qolamiz. 7352 2019 avtomat.